Hindistondagi parsiylar o'z dini zardo'shtilikni asrab qolish uchun kurashmoqdalar. BMT ularning kelajagidan xavotirda. Keskin kamayish bo'lyapti. Ha, uncha uzoq bo'lmagan kelajakda bu jamoaning tugab ketish xavfi bor. Diniy ta'qibdan qochgan zardo'shtilar 1000 yil oldin Irondan Hindistonga borib qolganlar. Ular boshqalarni diniga qabul qilmaydilar. Bunday cheklov natijasida Hindistondagi zardo'shti yoki Parsi jamoasi soni pasayib bormoqda. Hozir ularning soni 60 ming deb ko'riladi. Bu 1940-yildagi jami zardo'shtilarning yarmi degani. Xo'sh, otashparastlar o'z dinini asrab qolish uchun nima qilmoqdalar? Ayrimlar fikricha, dindoshlar o'rtasidagi nikoh muammoning yechimidir. Biroq soni ozligidan munosib umr yo'ldosh topish mushkul ishga aylangan. Ana shu yerda Zarin xonim asqotadi. Maine ab tak 85 couples ko marriage. Shu paytgacha 85 juftlikni tanishtirdim. Jamoamiz kichikligi inobatga olinsa, bu juda yaxshi raqam menimcha. 25 yashar Kayzot Zarin xonim mijozi. U yagona farzand. Ya'ni Parsi oila kelajagi unga bog'liq. Men jamoamiz ichidan o'zimga munosib qiz qidiryapman. Bu dinimiz muhofazasi uchun muhim. Hindiston hukumati Parsi chaqaloqlarini ko'paytirish maqsadidagi Geo Parsi tashabbusini 8 yildan buyon moliyalab kelmoqda. Ushbu dastur yordami bilan Shermin va Rayamondning endi 2 o'g'li bor. Biz istasak ham bolamiz bo'lmadi. Davolandik ham. So'ng Geo Parsidan xabar topib, ulardan ko'mak so'radik. Ikki yillik davolanishdan keyin o'g'limiz tug'ildi. Lekin Hindiston qonuni bo'yicha boshqa din vakiliga turmushga chiqqan ayol Geo Parsi dasturidan yordam ololmaydi. 20 yashar Karishma aytishicha, bu qoidani yumshatish zardo'shtilikni asrab qolishga yordam beradi. Parsi ayollariga cheklov tufayli Parsi jamoasi kamayib ketyapti degan fikrdaman. Agar Parsi qiz boshqaga turmushga chiqsa, bolasi Parsi bo'lmaydi. Ammo ayrim parsilarning fikricha, nikoh talabini yumshatish o'z dinidan voz kechishdir. Bu bizning o'ziga xosligimiz va bu noyoblikni asrab qolishni istaymiz. Boshqa bilan oila qursa, mana shu noyoblik yo'qoladi. Hindistondagi barcha zardo'shtilar eng muhim masala dinimiz tirik qolishini ta'minlash deyishadi. Yosh avlod aqlli, ular yo'lini topishadi. Inson zoti chidamli va parsilar yanada chidamli. Biz tirik qolamiz va gullab yashnaymiz.